Avvalroq Jenevadagi Management Ethics and Law advokatlik idorasi egasi va rahbari Gregor Manja mijozi O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimova bilan uchrashish uchun Toshkentga kelgani haqida xabar berilgan edi. Gregor Manja Gulnora Karimova bilan uchrashgan. Advokat mijozining ahvoli yomonligini aytib, O'zbekiston hukumatiga bir savol bilan murojaat qilgan. Zangiotadan qaytyapman. Mijozim yomon ahvolda. Qon bosimi yuqori, oyog'i to'la bog'langan, hech qanday tibbiy muolaja yo'q. Bir necha marta hushini yo'qotdi. Hukumatga asosiy savolim Zangiota, nega va qachongacha? Degan Gregor Manja Twitterdagi sahifasida. Advokat mijozining o'zboshimchalik bilan ushlab turilishini to'xtatishga chaqirgan. Shvetsiyalik advokat avvalgi tashrifidan keyin mijoziga tibbiy yordam ko'rsatilmayotgani va unga ruhiy bosim o'tkazilayotgani haqida ma'lum qilgandi. Ammo O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi ushbu xabarlarni rad qilib, Gulnora Karimovaning ahvoli qoniqarli ekanini ta'kidlagandi.